Xavotir olma. Hammasi nazoratim ostida. Ancha yengillashdim. Buni endi nima qilamiz? Tashvishlanma. Biz uni onangni qon oqimiga tashlaymiz. Bunga zarar yetkazmaydimi? Yo'q uka. Uni himoya qiladigan o'zini boshqa a'zolari bor. Yo xudoyim, yana ortiqcha ish keldi-yu bizga. Qanaqa ish emas, qullik bu. Bemahalda kim bo'lishi mumkin? Xo'sh, Salom, biz chaqaloqni ko'rgani keldik. kimsizlar o'zi? Biz bolakay bilan o'ynagani keldik. Qo'rqtun o'rtasida-ya. Nima, meni ahmoq deb o'ylayapsizlarmi? Gerpes, streptokok, papilloma, ko'zimga ko'rinmalaring. Bo'lmasa mazalaringni qochirib qo'yaman. Biz kimligimizni qaydan bildi ekan? Bilmadim, balki onasi unga antitanalarni bergan. Kim ekan ular? Yomon damlar ekanmi? Xavotir olma bolakay. Men seni har qanday yomonliklardan asrayman. Voy, bu nima edi? To'lg'oq. Xo'sh chaqaloq, senga g'amxo'rlik qilganimdan xursandman. Endi sen tashqariga chiqishing kerak. Hamma narsa uchun rahmat yo'ldosh aka. Ketishdan oldin bitta buterbrod qilib bermaysizmi? Bolakay, mani shartnomam 10 soniya oldin tugadi. Bolakay, endi senga qarash onangning vazifasi. Xayr. Xo'sh, endi chiqish navbati menga. Taxminan 2 yoki 3 yildan keyin yana shu atrofda ko'rishamiz. Hech kimga qo'ymaydi degan umiddaman. Ko'rishguncha bolatoylar. Kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin.